Kecha Instagramga qo'ygan postim bahs-munozaralarga sabab bo'ldi. Proymani men kichkina bo'ladi, mana bu yeri. Oldi proymadan kattaroq bo'ladi degandim. Ko'pchilik naborot aksincha bo'ladi-ku, oldi katta bo'ladi, orqa kichkina bo'ladi debdi. Bilmadim, endi sizlar qanday metodika bo'yicha ishlaysizlar? Balkim sizlarda vitichkalaringiz, ya'ni mana bu yerdagi, bizda turgan mana bu yerdagi vitichka hisobi bu ko'krakda shaklini chiqarib beradi-da. Buni yopganda ko'krakda xuddi ichki kiyimda chashkasiga o'xshagan chashka hosil bo'ladi mana bu yerda. Ya'ni ko'krakda hisobi deyiladi. O'sha hisob sizda mana bu yerda emas, balki mana bu yerda turgan bo'lishi mumkin proymada. Agar siz mana bu yerdagi vitichkani yopib ishlasangiz, meni tushunishimcha, sizda ham balkim orqaga tortmasligi mumkin qo'ltiq. Lekin bizda har doim mana bu yerda Miller metodi bo'yicha mana bu yerda turadi ko'krakda hisobi. O'shaning hisobiga proymamiz kichkina bo'ladi. Balki sizni andazangiz boshqachadir. O'shaning uchun menga e'tirozi bo'lgan tikuvchilarga vizit tashlamoqchiman, ya'ni video bilan, balkim rasmi bilan andazangizni tushuntirib bersangiz yana ham yaxshiroq bo'lardi.